Har doim shunaqa deysiz. Hamma o'rtoqlarimni mashinasi bor. Siz qachon edi menga mashina olib beraman deganingiz? O'zi sizchi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Assalomu alaykum, aka. Kuyov bola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Bera Qani, qoling. o'ting. Bezovta qilmadimmi ish qilib? Yo'q, keling. Xush kelibsiz, aka. Rahmat. Uzr endi. Ogohlantirishsiz kirib kelaverdim. Yo'q, xush kelibsiz. Kuyov bola, agar ko'nglingizga kelmasa, maylimi? Singlimda gapim bor edi. Mayli. Xo'p, tashqarida bo'laman. Rahmat. Esingdami? Mahallamizni boshida bir qiz pista sotib o'tirardi. Uni bitta-yu bitta akasi bor edi. Bozorda arava tortib kun ko'rardi. Chunki ota-onasidan erta judo bo'lishgan.